Aholimiz tabiiy gaz va elektr ta'minoti kommunal xizmatlari sifatidan jiddiy e'tirozlarini bildiryapti. Buni hammamiz ko'rib turibmiz. Ayniqsa Toshkent shahrining barcha darajadagi rahbarlarining bugungi holatga tayyor emasligini men o'zim ham ko'rib turibman va xalqimiz ham buni ko'rib turibdi. Hozirgi kunda poytaxtda kunlik 3 million kilovat cheklov o'rnatilgani, 6 mingga yaqin ulgurchi iste'molchilar gaz tarmog'idan uzilganiga qaramasdan 120 ta mahallada elektr va gaz ta'minoti uzilishlar bo'ldi. 584 ta mahallamizdan 120 ta mahallada mana shunday muammolar bo'ldi. Birgina 15 yanvar kecha Toshkent shahridagi 7 ta yuqori va 524 ta past kuchlanish transformator hamda 87 ta transformator ortiqcha yuklanmaga bardosh bera olmay ishdan chiqdi. Ayniqsa Yunusobod, Mirzo Ulug'bek, Uchtepa tumanlarida bir kunda 100 ga yaqin mahallalarda avariya bo'ldi. Nega poytaxtda shunday bo'layapti? Nimaga oldindan biz tayyorgarlik qilmadik? Vazirlar mahkamasi mas'ullari shuncha gap gapirganimiz bilan qaqa qaragan degan savol albatta meni qiynayapti. Shu bois vaziyatni oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun Toshkent shahar hokimi Ortiq Xo'jayev ishdan oldi. Kechasi shtabda men ishdan oldim. Quruq gap bilan yolg'on suvatka bilan pastga tushmagani uchun noinsob oyog'i yerdan uzilgani uchun mana shu ishdan oldim. Yunusobod tuman Abduvaliyev, Mirzo Ulug'bek, janob Ergashev, Uchtepa janob Abdullayev tumanlar hokimlariga oxirgi hayfsan bersin. Toshkent shahar hokimining birinchi o'rinbosari Rahmonov bugundan boshlab shahar hokimining vazifasini bajaruvchi bo'lib, men hozir farmonga qo'l qo'ydim. Yangi prokurorga qo'l qo'ydim. Bugundan boshlab bosh prokuror o'rinbosari Erkin Yo'ldashev shahar prokurori sifatida ishni boshlaydi. Bugundan boshlab qonun ustuvor jazo muqarrarligini bajaradi Yo'ldashev.